Assalomu alaykum hamma-hammangizga. Bugun sizlar bilan Samsung kompaniyasini bizani bozorga chiqqaniga 1 hafta bo'lgan A40 modeli haqida gaplashamiz. Telefonni nega yana A-liniyaga qaytdingiz degan savol tug'ilishi mumkin. Bu savolga javob berib ketaman hozir o'zida. Telefon yangi model bo'lgani uchun uni A30, A50 dan nisbatan sal o'zgarishli bo'lgani uchun abzor qilishga qaror qildim. Demak, video davomida telefon haqida sizlar batafsil ma'lumot olasiz degan umiddaman. Videoni boshladim. Birinchi qiladigan ishimiz har doimgidek unboxing bo'ladi. Kamerani, ya'ni telefonni ochib, chatib ko'ramiz. Telefonni ochdim. Telefonni bo'tdi. Dokumentlari odatdagidek 3-4 xil tilda qo'llanma va batareyka garantiyaning taloni bor, xolos. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q bo'tdi. Keyin shtrix kodi, telefonni o'zi, telefon birinchi beradigan hissiyoti bu uni kichkinaligi, ya'ni qo'lga mushin tushadi. Kichkina telefon odatda qidirib yurishadi, chunki hozirgi zamonda, hozirgi paytda hamma telefonlar borgan sari razmeri ham endigi ham bo'yi kattalashib ketyapti. Bu narsa menga yoqdi shaxsan o'zimga. Xo'p, yana bitta narsa, oldingi videoda aytganimdek, A50 deganman, bu narsani adashmasam, aksessuar va telefonning rangini uyg'unligi. Bu zo'r, juda ham yoqadi menga bu narsa. Xo'p, zaryadkasi Type-C 3. Bundan buyog'iga menimcha hech qaysi kompaniya oddiy USB'dan foydalanmasa kerak. Type-C 3 dan foydalansa kerak menimcha hammasi. Xo'p, naushnik Samsung bo'lgandan beri, ya'ni telefon ishlab chiqargandan beri mana shu modeldagi naushnikdan foydalansa kerak deb o'ylayman, chunki ismini taniganimda, Samsungni taniganimdan beri mana shu naushnik bor. Sal qimmatroq bo'lsa, tuzuqroq naushnik, o'sha fikrim, o'sha tuzuqroq naushnik qo'ygan ma'qulroq edi men uchun. Xo'p, bo'ldi. Va telefonning sim kartasini ochib yopish uchun skripka bor, boshqa narsa yo'q korobkada. O'zi odatda boshqa narsa chiqmaydi Samsungdan, ya'ni chihol yoki Huawei'ga o'xshab sekanni sarfandi bermaydi. Xo'p, bo'ldi. Endi telefonni dizayni haqida gaplashamiz sizlar bilan. Telefonni dizayniga keladigan bo'lsak, aytib o'tdim, razmeri kichkina, ya'ni bo'yi va enidagi ekranning razmerlari ham ancha kichkina A30 ga yoki A50 ga qaraganda. Lekin dizayni, kamerani joylashtirish, barmog'ini joylashtirish birga bir toppa to'g'ri hammasi xuddi A30 ga eslatib yuboradi. Kichkinaligini hisobga olmasa. Orqa tarafida ikkita kamera, barmoq izi skaneri bor. Yon tarafida ovozni balandpast qiladigan knopka, black knopkaning knopkasi. Teg qismida kolonka, ya'ni zaryad oladigan joy va naushnik uchun 3.5 mm slot. Va yon tarafida bundan ancha katta bu. Yon tarafida sim kartani qo'yadigan slot bor, buni ochib ko'ramiz. Ochib ko'ram. Endi juda ham katta ekan, nega unaqaligini hozir ko'ramiz. Ha, demak, buni yonlamachasiga joylashtirgan Samsung, hech qaysi men oldin ko'rmaganman buning narsani. Yon tarafi yonlamachasiga ikkita sim karta va fleshka qo'yish mumkin. Fleshka aytib o'taman. Xotirasini 512 GB ya'ni yarim terabaytgacha o'zgartirishingiz mumkin. Telefon shuni ko'tara oladi deb yozgan. Aniq ko'tara oladi, ko'tara olmaydimi bilmayman. Tepa tarafida faqat bitta teshuv bor. Bu mikrofon uchun, dinamik uchun mikrofon bo'ldi. Boshqa narsa yo'q. Old tarafida 25 megapiksellik kamera, gaplashish uchun quloqchin, ya'ni gaplashadigan dinamiki bor va 5.9 dyumli super AMOLED bo'lgan displeyi bor. Old tarafini himoyasiga Gorilla Glass 3 javob beradi. Bunda ham xuddi shu A30 A50 bo'lgani singari sifatsiz Gorilla Glass 3 bor bo'ldi. Endi telefonni xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, ichki xususiyatlarga keladigan bo'lsak, birinchi hammani qiziqtirgan savol uni batareykasi. Buni batareykasi 3100 amper batareyka bor, ya'ni A30 A50 ga qaraganda birmuncha kichikroq batareykadan foydalangan kompaniya bu batareyka borasida. Xo'p, keladigan bo'lsak, buni xotirasi operativniy xotira 4 GB, o'zini doimiy xotirasi 64 GB, bu narsada o'zgarish yo'q. Buni boshqacha xili ham yo'q hozir bozorda, faqat 4 ga 64ligini topa olasiz. Xo'p, protsessorga keladigan bo'lsak, protsessori Samsung kompaniyasining o'zi ishlab chiqargan protsessor, ya'ni telefonni narxini arzon qilish uchun Samsung o'zi protsessor ishlab chiqarishga qaror qilgan. Bu narsa uchun sir emas. Protsessori modeli 7885, ya'ni 7885 modelidan foydalangan. Bu Snapdragonni 636 yoki 632 modeli bilan pastda ishlashi bir xil, lekin Snapdragondagi unumli emas ishlashi. Ya'ni Snapdragon bu baribir Snapdragon, xuddi iPhone bu baribir iPhone bo'lgandagi. Xo'p, boshqa narsalarni sizlar bilan nastroykasini tekshirib chiqamiz, ya'ni barmoq izimizni qo'yib ko'ramiz, Face ID dan foydalanib tekshirib ko'ramiz.
biz ketdi u nastroykaga. Xo'p. Blokirovkani tekshirib ko'radigan bo'lsak, birinchi barmog'ini tekshirib ko'ramiz. Barmog'izni orqaga qo'ygandi, ko'rsatdi. Rahmat. Mana shu barmog'izchi, menimcha, sekingina orqada turgan yaxshi ekranga qo'ygandan ko'ra, sifatsiz qilib ekranga qo'ygandan ko'ra sal qulayroq qilib bo'lsa ham orqaga joylashtirgan yaxshi, chunki men bu narsani qiynalmadim. A50 da asabim va umrim ancha ketib qoldi bu narsani qo'yish uchun. Xo'p, mana qo'ydim, endi buni tekshirib ko'ramiz. Qani ishlash tezligi qani? Ishlash tezligi zo'r, 5+ ishlayapti. Ya'ni men uni joyini qidirmayapman, bitta topyapman. Sal deyarli bilinar-bilinmas qilib joylashtirgan ekan, qo'l bilan sezish sal qiyinroq, lekin bu unchalik muammo bo'lmaydi sizga. Endi Face ID ni tekshirib ko'ramiz. Xo'p, bu yerda Samsung o'ziga xosligi, men buni Mi kompaniyasidan ko'rmaganman. Ya'ni achki taqasanmi deyapti. Achki taqsang, ha desang, achki bilan ham sizni rasmingiz olib qoladi. O'shanda achki taqqaningizda sizni qiynalmaydi. Achki taqmayman. Va Face ID ni qo'yamiz. 3 sekundda taxminan 3 sekundda qo'y bo'ldi. Endi buni ochishini tekshirib ko'ramiz. Bo'l, ochishi ham juda tez. Blokirovkani ochishiga hech qanaqa gap so'z bo'lishi mumkin emas, zo'r. Xo'p, endi kelamiz buni kolonkasini tekshirib ko'rishga. Kolonkasiga keladigan bo'lsak, biz YouTube'dan har doimgi o'sha eski o'zlarining muzikani qo'yib ko'rsatamiz. Xo'p, kolonkasiga keladigan bo'lsak, kolonkasi o'zini sinfidagi, o'zini tipidagi telefonlarning o'rtasida nisbatan oladigan bo'lsak, yaxshi, ya'ni nisbatan yaxshi, gapga e'tibor berasizlar, zo'r degani emas, nisbatan yaxshi kolonkasi bor. Endi buni orqa va oldi kamerasiga to'xtalamiz. Telefonni menimcha selfie kamera sifatida ishlab chiqarishgan, ya'ni selfie muxlislar uchun ishlab chiqarilgan deb hisoblayman. Sababi orqa kamerasi 16 megapiksel va yordamchi kamera, ya'ni yordamchi kamerasi 5 megapiksel. Oldi kamerasi 25 megapiksel, ya'ni orqa kameradan ham katta 25 megapiksellik kamera qo'ygan. Biz sizlarga rasmlarni qo'yib ko'rsatamiz, yorug'likdagi va kechki paytdagi xona sharoitida bo'lgan rasmlarni ko'rsatamiz, chunki qorong'uda kechki paytda rasm olish imkoni yo'q bizda. Xo'p, endi kamerani ochib tekshiradigan bo'lsak. Rasmga olish tezligi yaxshi. Selfie kamera aytganimizda 25 megapiksel. Bu masalan ko'ryapsizlar, rasmni yaqinlashtirganimda ham unaqa xira bo'lib ketmayapti, yaxshi tinib turibdi. Orqa kamerasiga keladigan bo'lsak, orqa kamerasi ham mana ko'ryapsizlar, o'zi gulni ajratib bo'lmayapti, qayoqda turganimni, ya'ni shuvarib ketyapti. Qisqaqib aytganda, orqa kamera sal xaparoq, sal xiraroq desa ham bo'ladi. Telefon haqida xolis fikrim aytadigan bo'lsam, telefonni dizaynida o'zgarish yo'q, lekin qo'lga juda ham qulay, ya'ni ushlashda yoqimli, lekin barmog'ingizlaringiz qolib ketyapti, ham ekranda, ham orqa tarafida. Va telefonni narxi har doimgidek as linkalarda bo'lgani singari, bunda ham sal qimmatroq, ya'ni sal o'ziga narxiga yarasha telefon emas deb hisoblayman. Lekin siz o'laman sattor A40 ishlatmoqchiman desangiz, olsangiz bo'ladi $220, lekin kichkina maslahatim, agar sizga kerak bo'lsa, buni ustiga $30 doplata qilib A50 olganingiz ma'qul, agar sizlar faqat Samsung o'rganib qolgan bo'lsangiz. Bugungi videoyimiz shundan iborat. Kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqib ketib qolmasin. Men aytmagan fikrlar bo'lsa, kommentariyada kutib qolaman. Bemalol o'zingizlarning shaxsiy fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.